Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Assalatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz dindaşlar, mumin musulmanlar. Allah Ta'ala'ya hamdü senalar bulsun ki ve nihayet Zulhicce ayiga ham yetib keldik. Zulhicce ayı qanday ay? Zulhicce ayının birinci 10 kunligidagi roza haqida. Umuman Zulhicce ayının birinci 10 kunligida salih amallar qilishga dinimizda targ'ib qilinganligi haqida siz azizlarga muxtasar ravishda ma'lumot berishni lozim topdik. Biz mana shu kundan boshlab to Zulhijjaning 10-chi kunigacha har bir daqiqalarimizni g'animat bilmog'imiz darkor. Chunki bu oyning birinchi 10 kunligi bilan Alloh taolo kalomi sharifida qasam ichgan. Bu oy shu darajada e'tiborli oy ekanki, Alloh taolo Qur'oni Karimda, ya'ni Fajr surasida bu oyning birinchi 10 kunligi bilan qasam ichgan ekan. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va layalin ashr. Va 10 kecha bilan qasam. Bu 10 kechadan murod Zulhijja oyining 1-10 kunligi kechalari ekanligi barcha tafsirchilarimiz tomonidan ta'kidlangan. Ushbu muborak 10 kechaning kunduzlarida mu'min musulmonlar haj amallari bilan mashg'ul bo'ladilar. Zulhijja oyining 1-10 kunligi yilning eng afzal kunlaridir. Buni biz yuqorida aytib o'tganimizdek, Alloh taoloning kalomi sharifidan ham ko'rib turishimiz mumkin. Va layalin ashr va 10 kecha bilan qasam. Bu 10 kecha Zulhijja oyining 1-10 kunlaridir. Nima uchun aynan Zulhijja oyining 1-10 kunligi e'tiborli hisoblanadi? Chunki aynan mana shu 10 kunlikda islomning barcha farzlari jamlanar ekan. Ushbu 10 kunlikda namoz o'qiymiz, farz amal. Ushbu 10 kunlikda roza tutamiz, farz amal. Ushbu 10 kunlikda haj qilamiz, umra qilamiz, zakot beramiz. Mana shu 10 kunlikda barcha farzlar jamlanar ekan. Shuning uchun ham bu 10 kunlik juda ham e'tiborli hisoblanadi. Zulhijjaning 10 kuni deyilganda bu oyning 1-10 kunligi nazarda tutilar ekan. Keling, Rasululloh alayhissalomning hadislariga ham murojaat qilamiz. Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam: "Hech bir kundagi solih amal Alloh uchun ushbu 10 kunchalik mahbub emas" dedilar. "Ey Allohning rasuli, Allohning yo'lidagi jihod ham a" deyishdi. Allohning yo'lidagi jihod ham. Biroq bir odam joni va moli bilan chiqsa-yu, bulardan hech biri qaytmasa, bundan mustasno dedilar. Termiziy, Buxoriy va Abu Dovud rivoyat qilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ushbu 10 kunchalik deganlari Zulhijja oyining 1-10 kunligi deganlaridir. Mulohaza qiladigan bo'lsak, bu hadisda mazkur kunlarda roza tutish haqida bevosita so'z yuritilayotgani yo'q, balki solih amal qilish haqida so'z ketmoqda. Nafl roza tutish esa eng solih amallardan biri hisoblanadi. Zulhijja oyining 1-10 kunida ko'proq solih amal qilishga qattiq targ'ib etishdan murod, o'sha kunlari qilinadigan solih amallar Alloh uchun eng mahbub amal ekanligi sababidandir. Demak, bu kunlarda roza tutish solih amallarning eng yaxshilaridan biridir. Albatta, namoz o'qiymiz, bu ham solih amal. Insonlarga yaxshilik qilamiz, bu ham solih amal. Roza tutamiz, bu ham solih amallardan biridir. Nima uchun biz aynan shu 10 kunlikda solih amallarni ko'paytirishimiz kerak? Hadisda kelganidek, demak, bu 10 kunlikda qilgan har bir solih amallarimiz Alloh uchun boshqa kunlardagi solih amallardan eng mahbubrog'i ekan. Bizning maqsadimiz Alloh taologa qurbat hosil qilish, Alloh taoloning roziligini topishmi? Demak, mana shu 10 kunlikdan unumli foydalanib, Alloh uchun mahbub bo'lgan amallarni, ya'ni roza, namoz, imkon topilganda haj, umralarni mana shu oyda qilish eng yaxshi amallardan biri ekan. Hadisning davomida sahobalar so'radilarki, Alloh uchun qilingan jihoddan ham mahbubroqmi dedilar. Rasululloh alayhissalom albatta dedilar. Demak,
Alloh uchun qilingan har qanday jihoddan ham mana shu Zulhijja oyining 1-10 kunligida qilingan solih amallar mahbubroq ekan. Illo deyaptilar Rasululloh alayhissalom Alloh uchun moli va joni bilan jihodga chiqib birontasi qaytib kelmaydigan bo'lsa, mana shu amal mustasno demoqdilar. Demak, Zulhijja oyida biz roza tutib, namozlarimizni, nafl namozlarimizni ham ko'paytirib, ibodatlarimizni yanada ko'paytirsak, Alloh uchun eng mahbub solih amallarni qilayotgan bo'lar ekanmiz. Ummu Salama yoki Hafsa radhiyallohu anhumolar dedilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Zulhijjaning 9 kunida va Ashro kunida roza tutar edilar. Abu Davud, Nasai va Ahmad rivoyat qilganlar. Albatta bu roza tutish u zot sallallohu alayhi va sallamning hajga bormagan paytlarida bo'lgan. Chunki Zulhijja oyi haj oyi bo'lib, uning 9-chi kuni Arofat kuni bo'ladi va u kuni roza tutish mumkin emasligi avvalgi hadislarda zikr qilingan. Aynan hajga borganlar uchun Arofat kuni roza tutish mumkin emas. Lekin hajga bormagan paytlarda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Zulhijjaning 1-10 kunligida roza tutgan ekanlar. Mana Ummu Salama Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ayollari, onalarimiz buni rivoyat qilmoqdalar. Albatta bu yuqorida aytganimizdek solih amallarning eng yaxshisidir. Demak biz Zulhijja oyida 10 kun roza tutishga shoshilishimiz kerak. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Alloh uchun Zulhijjaning 10 kunichalik unga ibodat qilinadigan mahbubroq kun yo'q. Ularning bir kunlik rozasi bir yillik rozaga tengdir. Ularning bir kechasini bedor o'tkazish esa Qadr kechasini bedor o'tkazishga tengdir dedilar. Termiziy rivoyat qilgan. Ushbu va undan oldingi hadislarda Zulhijja oyining 1-10 kunligida ko'p ibodat qilishga, xususan o'sha 10 kunlikning kunduzlarini roza tutib, kechalarini ibodat bilan bedor o'tkazishga targ'ib qilinmoqda. Demak, yuqoridagi hadisdan yana bir narsani anglashimiz mumkinki, Zulhijjaning 1-10 kunligida tutilgan roza bir kunlik roza bir yillik rozaga teng ekan. Zulhijjaning kechalari bedor o'tkazib qilingan ibodatlar esa Laylatul Qadr kechasida qilingan ibodatlarga teng ekan. Biz bu imkoniyatni qo'ldan boy berishimiz kerak emas azizlar. Zulhijja oyida ibodatlarni ko'paytirishga shoshiling. Yana bir narsani alohida eslatib o'tmoqchimizki, Zulhijjaning 10-chi kuni Qurbon hayiti hisoblanadi. Qurbon hayitida roza tutish mumkin emas. Demak biz Zulhijjaning 1-chi kunidan boshlab toki 9-chi kunigacha roza tutsak maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Demak biz Zulhijjaning 1-chi kunidan toki 9-chi kunigacha kechalari bedor turib namozlar o'qib, tahajjud namozlarini o'qisak maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Alloh taoloning zikr qilish fursati ham aynan mana shu 10 kunlikdadir. O'zi aslida namoz ham Alloh taoloning zikri, roza ham Alloh taoloning zikri. Amru ma'ruf, nahi munkar, ilm o'rganish ham Alloh taoloning zikr qilishdir. Lekin biz istig'forlarni, takbirlarni, tasbihlarni, tahlillarni mana shu kunlarda ko'paytirsak, inshaalloh Alloh taologa eng mahbub amallarni qilayotgan bo'lamiz va Alloh taolo bizlarni darajalarimizni yanada yuqori martabalarga ko'taradi inshaalloh. Alloh taolo barchalarimizni mana shu Zulhijja oyining 1-10 kunliklarida ibodat qilib Alloh taologa mahbub amallar qilib, rozalar tutib, kechalari qoim bo'lib, gunohlarimizdan poklangan holatda Allohga mahbub amallar qilib o'tkazmoqligimizni o'zi nasib roza aylasin. Zero Alloh o'ziga eng sevgan, eng suyukli bandalarinigina ibodat qilishga chorlab qoladi. Keling, biz Allohga eng sevimli bandalardan biri bo'lishga harakat qilaylik. Zulhijja oyida roza tutaylik, ibodatlarni, solih amallarni ko'paytiraylik. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين